Doniyorbek, Doniyor Temirov deyishadi. Menga ham bitta qarsak chalib qo'yasiz. Temirovdan. Hop, jamoa Chingizxon bo'lgan, o'sha Chingizxon jamoasi deb yuradi. Ha, elda ham bor, bu hamma yoqda bor. Uy, bunaqa gaplar haligi har bo'lmagan gaplar gapirmanglar. Umuman boshqa narsa. Aziz vatandoshlar, shu yigitlarni qaysidir o'yini sizlarga yoqmagan bo'lsa, bunga uzr so'rayman. To'g'ri gap aytyapman. Kimdir yoqmaydi-da. Ha? Uzr so'rayman. Man qaysidir so'zda adashgan bo'lishim mumkin. Bilmay emotsiya bo'lib, xato gapirib qo'ygan bo'lishim mumkin. Uzr so'rayman. Bandaman men ham. Men yodlab ololmayman shuncha narsani. Hafta davomida har kuni yangi gap gapirishga harakat qilaman. Iloji boricha. Shunga ham uzr so'rayman. Bergan osh non tuzinglarga, pulinglarga rozi bo'ling. Biz ham qilgan mehnatimizga rozimiz. Biz sangliklardan xafa emasmiz. To'g'risi. Sizlar ham bizdan xafa bo'lmanglar, a? Yana sizlarga agar tomoshamiz yoqqan bo'lsa, uch bularda yashaymiz. To'yib